Assalomu alaykum, assalomu alaykum, saxovatkor obunachilar, sog' omonmisizlar? Hurmatli obunachilar, ko'z quvongan bo'ldi bugun. Ko'rsangizlar hozir joy to'yi boshlandi bu yerda bo'lsalar. Inshaalloh ustalar ko'payib ketdi, hurmatli obunachilar, ko'rganlaringizdek. Hozir sizlarga bir ko'rgazib, ko'z quvontiradigan ishlar ko'rgazaman inshaalloh, Xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, bugun 3 emas, 4 guruh usta keldi, hurmatli obunachilar. Ko'rib o'zingiz bir xulosa qilaverasizlar inshaalloh. Hozir sizlarga bir ichari gap tushib bir ko'rgazib ketaman. Batafsil. O'zingiz bir kommentariyada o'z fikringizni qoldirib ketaverasiz. Alloh rozi bo'lsin barchangizdan, hurmatli obunachilar. Hoji sizlarning duolaringiz ijobat bo'lib, inshaalloh shu yerda ustalarning safi kengaldi. Assalomu alaykum. Formasida ustalar. Ammo keldingizmi? Hujjatni. Boy nechkina keldingizmi? Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Hurmatli obunachilar, Xudo xolasa ko'rganlaringizdek baynalamizdan boshladik. Inshaalloh Xudo xolasa ichlardan ishlarni urib turibdilar. Formasida ustalar. Ammo sepsizlarmi? Banda yine bir guruh usta, hurmatli banini ko'rdingizlar, banida bir guruh usta. Hormasizlar, assalomu alaykum. Ammo sepsizlar. Jet boshlab berdingizmi Xudo xolasa. Bo'la gap bu yeri. Yine hurmatli obunachilar, ko'rganlaringizdek boshlab berdilar. Hozir bu yer bir слой rotponni urgandan keyin Xudo xolasa patologini boshlaydilar inshaalloh. Shpakulovkada. Hurmatli obunachilar, ko'rganlaringizdek bu yerlar ham Xudo xolasa sivollarni urdilar yana. Ajoyib bo'ldi shpakulovkalari beringlar. Alloh rozi bo'lsin barchangizdan. Bu yerda ham Xudo xolasa hozir pil teshiklarni urja ko'p deb turadi, hurmatli obunachilar, ustalar bilan gaplashib qo'ydi. Hammasi bitadi Xudo xolasa. Bir so'roy narsa urilsa bo'ldi, hang usta beri. Patolog uramiz bu yer. Shu bilan bitadi Xudo xolasa. Bu yer ham yine atpozlarni chiqardilar, hurmatli obunachilar. Oqshom chiqqani beri Xudo xolasa. Bir ajoyib bo'ldi yine. Hurmatli obunachilar, bu xonamizni oqshom urvada devorlar ko'ribdi inshaalloh bu yering. Bu yering patologini oqshom ishida ozgina boshlab qo'yadilar. Hozir ustalarning xonani birinchi слой rotponni urgandan keyin ishini patologidan boshlaydilar, hurmatli obunachilar. Hamma xonani patologini urib chiqadilar. Setka tortib bir yandan urib qolaveradilar, hurmatli obunachilar. O'zingiz bir kommentariyada yozib fikringizni duo qilib ketasizlar shu ustalardan. Alloh rozi bo'lsin shu ustalardan, hurmatli obunachilar. Hojilar, albatta oqshom aytdim sizlarga. Sizlarning duolaringiz albatta ijobat bo'lmasdan qolmas. Bu yerda, hurmatli obunachilar, ko'rib turganlaringizdek ustalar kelib bepul ishlab turibdilar, ehson ishlab turibdilar, hurmatli obunachilar. Alloh taolo agar yetiraman desa, muchakki yo'llar ham borda, har xil yo'li bor, Alloh taolo agar barakat beraman desa. Alloh rozi bo'lsin barcha ehsonsevar insonlardan, ustalardan ham Alloh rozi bo'lsin shuda qo'l ko'mak etib turgan. Hurmatli obunachilar, Xudo xohlasa yana fasadlar ham sizlarga bir joygazing oqshom. Hurmatli obunachilar, oqshom fasadimizni sizlarga ko'rmoqni ko'rgazib berdim. Inshaalloh hozir ko'rsangizlar ko'z quvonadi Xudo xohlasa. Bugun ko'ribdi bu, hurmatli obunachilar. Ina ko'rganlaringizdek ina oydin ko'ribdi bu yon taraf ham. Bu yoni, hurmatli obunachilar, obeddan keyin ozgina quyosh tushib o'tadi, shuning uchun sal nariroq bitta izg'ori bor. Lekin oqshomga qaraganda rasmiy ko'rgan, hurmatli obunachilar. Bu yon taraf ko'chadan ham sizlarga qo'ldan kelsa ko'rgazib o'taman. Ina bu yon ko'chadan shaq-shaq ko'rib qolgan, bu yon quyosh tushadigan tarafi, ana taraf o'zi oqshom ko'rganlaringizdek ko'rib bu. Hurmatli obunachilar, bu duoshimizni bir shopir akamizni iltimos etib qo'yibmiz. Bu inson ekskavator zatilishini Xudo xolasa kelib olib ketamiz deb qo'yibdilar. Buni ko'rib qisliqmanglar, Xudo xolasa bular oldirib inshillari bir taxlatib, jonni tem bir ishida yopa moslab to'rt burchakka deb plashatka etib berib ketadilar Xudo xolasa. Ibira yo'q, ibirini to'rva tashlaymiz. Bir 4 metr to'rva olib qo'yibmiz bu yerga. Bu yerdan girib chiqish, eshik oldidan girib chiqish uchun. Bir chiroyli bu yerdan tuzib beramiz Xudo xolasa to'y oldidan. Joy to'y oldidan. Hurmatli obunachilar, o'zingiz fikr xulosangizni shu kommentariyada qoldirib, yoshi ulug' insonlar shu yerda hoji hojatalar, sizlarning borlaringizga shukur. Sizlar borsizlar, shu duolaringiz ijobat bo'lib, shunday o'zgarishlar bo'ldi, hurmatli obunachilar. Keyin qolaversa, hurmatli obunachilar, bu yerdagi proyektimizdagi Ozgina materialimizdan qarzimiz qoldi. Shu ekranlarda qo'yib ketgan kartamizda ozgina e'tiboringizni qaratib o'tsangizlar, sizlar ham bu ozgina hissangizni qo'shib o'tsangizlar, hurmatli obunachilar, albatta bu savobli ishlarda, ayniqsa bir ro'za Ramazon oyida qilgan savobli ishlarimiz Alloh taolo egam qabul qilsin. Barchangizdan Alloh rozi bo'lsin, hurmatli obunachilar. Qolaversa, hurmatli obunachilar, mashinamizda ozgina bir продукт uni buni berib beradilar. Shularni tushiramiz desam, Oygul opam o'zi yo'q ekan. Men o'zim qo'ldan kelgancha shularni bir sizlarga videolarda bir ko'rgazib o'tay. Inshaalloh hozir Oygul opam kelgandan, xudo xohlasa, tushirib beramiz bularni. Yine hurmatli obunachilar, o'zimizni mahalladan bu. Birinchi berib beribdilar, hurmatli obunachilar, yana ko'ringlar. Birovning omonatini kelib bergan ma'qul. Ichida qo'yib qo'yaylik buni. Bir de bir yarim xalta deyin ustalar pishirib beradilar, yashirib beradilar, palov pishirmagan. Buni xudo xohlasa bu yerda tushirib qo'yamiz hozir buni. Xudo xohlasa uyga kelib beramiz yana. Birovning omonati yomon bo'ladi, hurmatli obunachilar. Ko'rgazmaycha berib tushirib bilmayman. Yana hurmatli obunachilar, hozir buni yengamlarni bir san chaqiramiz. Yenga! Eshiklarni olib berasizlarmi? Bir продукт berib beradi bitta. Olib nima debanglar shuni? Oygul opam uyini achirib beringlar buni. Hurmatli obunachilar, xudo xohlasa, bu yonni bir ozgina bir e'tiboringizni kuchaytirib tursangizlar, shu yerda materialimizda ozgina qarzimiz qoldi inshaalloh. 5,5 million qarzimiz qoldi, hurmatli obunachilar. Qolaversa, endi bu yon tarafda ko'rib turganlaringizdek qo'l ko'mak qilib shu yerda ustalar ishlab turibdi. Shularga duo qilib qo'yinglar. Shulardan Alloh rozi bo'lsin. Shu ro'za Ramazon oyida qo'l ko'mak qilib ihson qilib turgan ustalardan Alloh rozi bo'lsin barchasidan. Hojilar, duoda o'tiringlar. Inshaalloh xudo xohlasa 2-3 kun ichida inshaalloh shu yerdan chiqib ketamiz. Barchangizdan Alloh rozi bo'lsin, hurmatli obunachilar. Men qaranglar, qo'ldan kelgancha sizlarga shu qilib turgan ehson pullaringizni nov ishlar bo'lib turganini, kelib bergan materiallaringizni o'rni-o'rnida ishlatishga harakat qilib turibman, hurmatli obunachilar. Albatta bu yon taraf endi kanalimizni rivojini tilab tursangizlar, duo qilib inshaalloh bundan ham bir muhtoj oilani ko'rajakman, hurmatli obunachilar. Endi oqshom bir video olib bilmadim, lekin ne desam bo'ladi. Uni ahvolini ko'rsangizlar, to'g'risi Oygul opamkindan ham bir dim avajim 5 bettar og'ir. Shu ro'za Ramazon oyida shularning bir savobini olib qolaylik desangizlar, shu ekranda qo'yib turgan kartalarga bir e'tibor qilib tursangiz, inshaalloh shuni inshoring bir joy to'larni qilib berib, ichonlarni to'shaklarini to'shab berib, hurmatli obunachilar, Oygul opam bir sharoitlarni yaratib berib ketadi deb umidda sizlar bilan og'zibirchilikda qilib turgan ishimiz inshaalloh bitageldi. Befarq bo'lmadi. Ichon taraflara hurmatli obunachilar, kimda kim darushka bilama, ko'rpacha olama, bir g'olib berasizlarmi, hurmatli obunachilar, ichonni razmerlari sparnimiz 520 ga 2 sparnimiz ham razmeri teng 520 ga 3,5 2 sparnimiz. Mehmonxonamiz bo'lsa, bu yon tarafda mehmonxonamiz bo'ladi bo'lsa, 5 ga 4. Koridorimiz bu o'rta dalizimiz 2 ga 10 60. Ko'hnamiz bo'ladi bo'lsa, ko'hnamiz 3 ga 4lik, hurmatli obunachilar. Bemalol kelib to'shab beraman desangizlar, ina men bir aytib o'tadigan inson, hurmatli obunachilar. Savobli ishlarga qo'l urib qo'ysangizlar, inshaalloh tez kunda shu yerda sizlar bilan Oygul opamizni quvonchina sherik bo'lishib o'tirish niyatimiz bor. Havo, shu bir ya shu bu keshir opa. Ibida ne bor? Birinchi bor, bitta birinchi berib beradilar. Xunam oling. Hurmatli obunachilar, ina qo'ldan kelgancha shu yerda yana kamchiliklarni qo'ldan kelsa sizlarga tushuntirib o'taman. Ko'hnamizda, hurmatli obunachilar, qilib beraman degan inson, qudratli etgan inson bo'lsa, shu yerda bir 2 metrdan, hurmatli obunachilar, bir ko'hna mebel kerak. Olib beraman desangizlar, ana ular bir savobli ish, hurmatli obunachilar. Bir biza ketgandan keyin bu yerda Oygul opamiz to'g'risi buncha sharoitlarni to'g'risi aytib bilmaydilar. Shu ruhiy kasal turmush o'rtog'i bilan shu qarinini zo'rdan do'rayib berdi, hurmatli obunachilar. Shuning uchun qo'ldan kelgancha yordam qilsangizlar, bir qilsak, hurmatli obunachilar, yaxshiligimiz qiladi, birovga qilgan yaxshiligimiz qiladi. Ikkitadan ikkimiz ham savobimizni akitamiz, hurmatli obunachilar, bu hayotdan. Befarq bo'lmadi. Qo'ldan kelgancha shu yerda ihsonsevar insonlar bilan. Og'zibirchilik qilib bersak, inshaalloh tez kunda bu yerdan chiqib ketamiz. Qolaversa, hurmatli obunachilar, kimda kim холодильник olib beraman desa, Oygul opamizda холодильник ham yo'q ekan. Bir og'iz telefon chiqsangizlar, yine shu kanalimizda mening telefon raqamim bor. Inshaalloh shuna bog'lansangizlar, shunday холодильник beradigan, холодильник bor edi, olib beramiz, shuni og'zibirchilik qilib desangizlar, yana bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Esa hurmatli obunachilar, barchangizdan Alloh rozi bo'lsin. Xudo xohlasa keyingi yangiliklar bo'lsa, o'zgarishlar bo'lsa, bu yerda batafsil sizlarga qo'ldan kelgancha yoritib beraman ekranlarda. Barchangizdan Alloh rozi bo'lsin, hurmatli obunachilar, sog' omon bo'lg'aysizlar.